qancha topadi degan savol bo'lishi mumkin. Kuniga 120 evrodan pul to'laydi. Balkim uzoqroq yo'lga ketishimiz mumkin. Hozir to'g'ri bilmayman. Menimcha Italiyaga yoki bo'lmasam Polshaga ketsak kerak. Ishonasizlarmi yo'qmi bu 2000 km juda uzoq. Demak, Italiyadan videoni davom ettiraman. Mashinani qabul qildim. Renault. Nihoyat ovqat tayyor bo'ldi. Assalomu alaykum hammaga. Yevropadan salomlar. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Mendan so'rasanglar, mendan hammasi yaxshi. Ro'zadorlarga Xudoim sabr bersin. Ro'za Ramazon oylari bilan mani chin ko'ngildan tabriklayman. Bugun Xudo xolasa mana hozir sizlar bilan Litvadan video olish boshladim. Nasib bo'lsa bugun Perigonga chiqib ketishim kerak. Videoni boshda aytib o'tmoqchiman. Yevropada qancha pul topsa bo'ladi, nima ishlar qilsa bo'ladi, qayerlarga borish mumkin. Bugungi video shunaqa qiziq bo'ladi degan umiddaman. To'g'risi hozir oldindan hech narsani o'zim ham bilmayman. Qayerga boraman, nima qilaman? Perigonga ketishimiz kerak. Qaysidir davlatdan mashina olib kelishimiz kerak. 6 kishi hozir busikda ketamiz. Vaziyatlarni videoda yoritib berishga harakat qilaman. Kuzatishda davom etinglar. Iloji bo'lsa o'tkazmasdan ko'ringlar. Bizada hozir O'zbekistonda adashmasam bitta futbolkada yuribdimi? Kecha mana kiyimlarimni yechib, ekzamenlarni o'qishlarni tugatib, kiyimlarni yechib, yuvib, qishki kiyimlarni taxlab qo'yuvdim. Bir qarasam quyosh chiqib turibdi. Bugun bo'lsa qor yog'ib, yana sovuq bo'lib ketsa bo'ladi. Qachon bahor keladi bu yoqda bilmadim. Hozir masalan qor yog'di-da, orada mana 4-5 minut o'tib, yana bulut bo'lib, qor to'xtab, havo normal bo'lib qoldi. Ozginadan keyin yana qor yog'ishi mumkin, yana ozginadan keyin quyosh chiqib ketishi mumkin. Umuman aytib bo'lmaydi. Lekin bu yoqdagi manzaraga to'g'risi gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hozir sizlarga ko'rsataman. Manzarani qaranglar, manzarani nima deyapti manzara? Zo'rmi? Bu yerda bitta lotka turibdi. Qani endi bitta qarmoq bo'lsa, o'tirib olib, ha? Bu yoqqa bitta qo'raga shashlikcha aniqlab joyi, lekin joyi. Nima deysizlar? O'rmonlar. Tabiat zo'r. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hozir gasinitsa debdi, mana gasinitsa ekan. Qanaqadir. Men bu yoqda turmayman. Men boshqa gasinitsada turaman. Hozir akani, Belarusiyalik bitta akani narsalarini olgani ketyapmiz. Menimcha uzoqroq vaqtga ketsak kerak. Shuning uchun hozir mana bir kirib olaman-da gasinitsaga kiyimlarimni, keyin yeydigan narsalarimni olaman. Balkim uzoqroq yo'lga ketishimiz mumkin. Hozir to'g'ri bilmayman. Menimcha Italiyaga yoki bo'lmasam Polshaga ketsak kerak. Chunki bozorlik qolamiz. Mana unaqa pishirilik bir non oldim. Non olishim kerak. Menga yoqadigan non ham bu yerda bor. Hozir ko'rsataman. Mana buni. Mana shu suv. Buni hozir paketga solamiz mana unaqa. Yo'lda go'sht bo'limi, go'shtlar bor. Har xil turidan. Bizda yomon bo'lib qolmasligi uchun kamroq olamiz, chunki xaladelnik yo'q mashinada. Mana bu mol go'shti ekan. Siroga o'tmagan, yangi. Bugun 30-mart. Qancha ekan bu? 4 yevro ekan. 45 ming emas, 50 ming atrofida ekan. Kartoshka oldim, piyoz oldim. Chesnok oldim. Non oldim. Yana nima kerak bo'ladi menga? Menga tuz kerak bo'ladi, tuz.
ovqat qilish uchun va yog' kerak bo'ladi. Hamma yig'ildi, sostav, komanda. Mana endi Litvadan, Utenadan Italiyaga ketamiz. Mazami? Qayta boshqacha bo'lyapti. Odam qani bir ko'ramiz Yevropani. Bir oy, pasti, bir oy emas, 20 kun. 9-da kelgan bo'lsam, bugun 30. 21 kun Utenada, Litvada bo'ldim. O'rganib ketdim bu yoqda. Endi boshqa davlatlarni ham ko'raylik. 1,5 kun, pasti 2 kun yurar ekanmiz. Bilmayman endi nima bo'ladi. Vaziyatni kuzatishda davom etamiz. Balkim ba'zilar tushunmasligi mumkin. Bu nima qilyapti o'zi bu? Nimaga unaqa mashinaga o'tirib oldi? Qayerga ketyapti deyish mumkin. Perigonga ketyapmiz dedim. Perigon degani boshqa davlatdan bu davlatga olib kelib, mashinani xullas shunaqa narsa degani. Yetkazib berish dastakkaga o'xshagan narsa. Maqsad hozir Litvadagi mana shu Bleris firmasi sotib olgan mashinalarni Italiyadan minib bazaga olib kelamiz. Bazaga olib kelganimizdan keyin bizga o'sha to'lov bo'ladi. Qancha topadi degan savol bo'lishi mumkin. Kuniga 120 evrodan pul to'laydi. Biz olib kelganimizgacha ketgan vaqt davomida masalan 10 kun ketadigan bo'lsak 1200 euro. Bu degani bir bileta 14-15 million pul bo'ladi 10 kun ketsa agar. Shunaqa gaplar. Litvada Kaunas shahriga keldik. Kaunasda hozir mana bu Mega degan gipermarket yonida turibman. Juda katta. Ko'rishingiz mumkin. Qaraylar uning kattaligini. Endi u yoq tarafi ham endi juda uzoq. Mana bu faqatgina ancha parkovka joyi bo'lsa kerak. 5-6 qavat. Bu yoqda inomarkalar undan ham ko'p ekan. Tesla mana. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Biz sim karta sotib olyapmiz hozir bu yoqdan bitta aka keldi. Ukrainskiy sim karta 50 GB roamingga beradi yana bir nimalar deyaptilar hozir olamiz agar. Yoqsa 20 euro ekan. Polshadan hozir Chexiyaga ozginagina qoldi. Chexiyaga kirishimizga. O'zi ham gap-gap bilan xayol surib ketyapman. 500 kilometrlik yurib yuboribman. Hozir taxograf yo'qligi uchun bu sikchada taxograf yo'q, shuning uchun ko'payda yuboribman. Lekin normalni charchadim lekin. Kirib hozir bir narsa yuvib olamiz. Nimalar bor? Haydi isim aga. Oho. Visa kartadan olib qo'ya qoldim. 14.49 14.5 zlot. Bu degani 40 ming so'mga yaqin pul bo'ladi. Mana shunaqa narsa ekan. Iloji yo'q, qorin och. Ovqat qilib yeyishga hozir sharoit yo'q. Shunaqa gaplar. Ishonasizlarmi yo'qmi bu 2000 km juda uzoq. Juda uzoq ekan. Yana bir 800 km qoldi. Yomon charchadim lekin. Uxlab bo'lmayapti mashina.
Bir uxlab turgunimgacha Chexiyadan hozir Avstriyaga o'tibmiz. Avstriya chiroyli joylar ekan. Menga juda yoqdi. Hosilaga ko'rsam. Qaranglar buni. Zapravka bu. O'rmonlar, priroda, ishqilib zo'r ekan Avstriya. Hozircha menda shunaqa taassurot uyg'otdi. Osmon ham. Osmonni qaranglar mana. Xullas gap bu bo'lishi mumkin emas. Zapravkaga to'xtayapmiz faqat. Parkingga to'xtab, biror nima yeymiz. Zapravkaga to'xtab, zapravka qilamiz. Men Belarus aka bizlar bilan birga. Odam yashagan sari yashagisi kelar ekan. Manzaralarni ko'rishinglar mumkin. Qaranglar, umuman bir ko'z, daje bir ko'zim boshqacha bo'lib qolyapti unaqa manzarani ko'rib. Tamam, o'rmon. Rostakam, lekin Yevropa baribir Yevropa ekan. Halicha men 2-3 ta davlatni ko'rdim, masalan, Latviyani ko'rdim, Litvani ko'rdim, Polshani ko'rdim, Chexiyani ko'rdim va Avstriyani ko'rdim. Avstriyada ham masalan hozir zo'r. Endi Italiyani ham hozir ko'ramiz, qanaqa ekan. Yo'llar zo'r lekin. Mashina edim, mazza qildim. Yo'llar tor unaqa bunaqa degan gaplarga ishonmanglar. Agar masalan haydab ko'rsanglar mazza qilasizlar. Hamma akkuratniy deydi. Bir-biriga margat qilish, signal qilish yo'q. Kechqurun haydadim. Mazza qildim xullas. Zo'r. Hamma tomonlarda. Menga yoqyapti xullas. Firma bergan kartochkacha bor-da, o'sha kartochkacha qaysi zapravkaga tushsa, o'sha zapravkaga kiramiz. Italiyaga borib, avtovoz minib qaytamiz. Yuklamasam kerak, yana bilmadim. Mana bu yoqda X1 turibdi, BMW X1. Hech ko'rmagan ekanman. X1, X2 ham bor ekan, pastdagi X2 ekan. Biz ham bo'lsikcha mana Ford 70 ming yurgan ekan, yangi ekan. Xullas, nomer berdi. Qarochi tranzit nomer. Litvaga olib kirishim uchun. Mana. Bu bo'lsa yo'lga ketadigan narsalar. Dokumentlar va karta zapravka uchun. Demak, Italiyadan videoni davom ettiraman. Mashinani qabul qildim. Renault. Yili juda ham eski. Necha yilligini bilmayman, to'g'risi Euro 6. Hozir menimcha 2016 bo'lsa kerak. Menga vabsi interesn emas, nechinchi yilligi. Avtomat ekan, glavnisi. Buni men Litvaga minib olib borishim kerak. Ključachigiga tashladim remenlarni, 20 ta remen.
platformalarni tekshirib oldim. Keyin mana bu nomerlarni qo'ydim. Mana-da. Chotka emasini tekshirib oldim. Ko'ryapsizlar, ikkita os bor orqada. Rolf pritsep. Mana platformalar ham bu yoqdan regulyator o'chirilgan ekan. Hozir yoqib buni ham ko'rsataman. Xullas bu avtobus hozir Litvaga ham endi adres koordinatasi tashalsa, keyin ketaman. Bungacha kutib turaman. Bismillahirrohmanirrohim. Narsalarimni joylashtirdim. Ko'rayotgan bo'lsanglar mana perchatkam, jiletkam. Bu yoqda oyoq kiyim bilan haydaladi. Biroz tapcha kiyib oldim. Hamma narsa ishlaydi. Pechkalarni tekshirib ko'rdim. Xo'p, retardasini hali sinab ko'rganim yo'q. Tormozni bosib, tak. Ya, bosib turamiz. Mana bu knopka. Hop. Всё. Ishladi. Mana endi platformalarni ko'tarib turaman. Ko'ryapsizlar? Bu eskiroq pritsep, Rolf. Mana oz. Ko'rsataman yaqinroqda. Bir tomonidan ozgina, bir tomonidan ozgina sura olish kerak. Raslan. 20 kun mana shu ishlarni o'rgandim faqat. Eng oldidaginiki bu. Tigash tomidaginiki bu. Mana qizil knopka. Xullas, chotki ishlayapti. Aka, davay. Mana bu qirg'iz aka bu aka. Mana. Tak. Juda sekin. Rahsalan. Suramız. Hop. Şu. Tamam, neyim çürüp koyalımız. Tamam, neyim çürüyalımız şimdi. Hanımcı. Destatısını. Yeterli derecede. Ben buraya vazgeçtim, çürüp koysakayım buraya. Bu da olsa bo'ldi. No normal, hozir. Haydab ko'ramiz endi buni. Hey! Eshitmayapti. Bu sherigimga Iveco Stralis berishdi. Biz buni butun umr minmaymiz. Bir hafta mana endi 4-5 kunmi xullas o'sha Litvaga olib borib bersak bo'ldi. Qanday aka? Normal? Yo'qda. Nima bo'ldi? Oho. Normal-la?
Xullas hozir sinab ko'ramiz sizlar bilan mana korobkasi unaqa bo'ladi. Neutral zadni. Aha. Zadniyi u yoqqa kirgizamiz hozir. Allah suna ka. Nima deymiz, mashina eski. Olib borib bersek bo'ldi. Bizga kunlik pul to'laydi, o'sha aytganimdek. Kuniga 120 evrodan to'laydi. Daha hozir bizga haydashimiz ham shart emas. Bu yerda kutsak ham farqi yo'q. Kun o'tganiga baribir pul to'laydi bizga. Nima ham qilamiz endi, faqat sabr. Ovqat qilamiz bitta. Keyin kutib turamiz. Hamma narsa bemalol. Narsalarni taxlayman. Ovqat qilaman hozir. Qani nima ovqat qilamiz? Ko'rib baho berasizlar. Qo'limdan keladimikan yo'qmi? Tepa lyuk ochib qo'ydim. Va xudo xolasa mana hamma narsa tayyor. Qozoncha O'zbekistondan olgandim. Anaqa. Normal lan. Gaz balonu bir yerdan aldım. Yangi 3,5 litrlik. 3,5 kilo mi? Litrmi şunaqa. Üstiga mana bunaqa oldim. Hammasini qo'shib 62 evroga oldim. Piyoz, kartoshka, pomidor, go'sht, mol go'shti. Yog'. Bu yerda meva-chevalar. Telefon qo'yadigan oldim. Bu ham turib turadi. Mana. Va. Xolisa endi. Bu yerda yostiqcham. Keyin salfetka. Yana pomidor. Lekin bitta kamchilik. Nima yo'q bilasizlar? Mashinada 24 voltlik tefalcham. Bunga ozroq suv solib ishlatsa ishlaydi, bo'lmasa kuyib qolishi mumkin. Bitta kamchilik oyoq qo'yishga ham joy yo'q. Tor ko'rayotgan bo'lsanglar, tor. Chunki avtovoz shunaqa o'zi. Xolodilnik yo'q. Xolodilnik sotib olishim kerak. Sotugandan keyin ham bu yoqqa qo'yish kerak. Avtovozda bitta minus mana shu. Joy tor juda. Xudoga shukr, bir o'zim. İki kişi bu sefer hepsi kıyım bulardı. Dvayno iki pes çıkar oraya yaptı kopçiliğini. Ben yine kıması yaksı bulardı. Hazır kartoşken tuğrayıp. Keyin pomidordan koşamam. Tamat koşmayayım ben. Pomidordan kılamam. Kullarsa ağzı bitti zakonu çot ki okat kılamam. Kuru bitti baka bir asılı. Kullarım bitti yuvup kılamam da. Keyin boşlayayım ben. Bu olsam kızartışı devam ediyle. Kanı abrar canından bitti. Master class kursi bo'ladimi yo'qmi ovqat qilishda? Baho berasizlar. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Endi ja unaqa akkuratni qilishga imkoniyat topmadim. U shunaqa ekan vaziyat. Hozir hamma narsani tayyorlab oldim. Kartoshkani to'g'rab oldim mana bu qilib. Pomidor, piyoz, go'sht, yog'. Endi hozir yoqamizda. Olovni yoqib, sekin-sekin o'ynani sal tushirib qo'yibman mana. Luk açıp koyup ben. Hemen arası joy joyda. O katlı boşlar gibi olmasa. Ondan taşkarı. Bir tanesi ait ötüşüm gereksizliği hazır. Tak. Bana Instagram'ım. Bilas lan Instagram'ım. Kopçuluk biladı. Instagram account'ımda bana 6630'da odam var. Öğretken bu şeyle bana Abror Jahongirovic. KH bile yazıladı. O tushunaqa yozsanglar Instagram chiqadi. Instagramdan
Menga obuna bo'linglar va tez orada 10 000 taga chiqsak, chot kepti sovg'a o'ynaymiz. Shuni aytmoqchiman. Uzoq vaqtdan beri 10 000 taga chiqolmayapmiz. Men uchun to'g'risi bu katta natija bo'lar edi. 6630 ta hozir kunda. Qarasinib ko'ramiz. Agar mana shu video qo'yilganidan bir 10 kun o'tib 10 000 taga chiqolsak, biz zo'r sovg'a qo'yaman. Daje dastavka ham qilib beraman. Bo'lmasam ovqatni boshlaymiz. Boshlab oldim, xudo xolasa. Qizil piyoz to'rab, endi qolgan ishlarni ham oz qilaman. Gaz balonchi zo'r, lekin gap yo'q. Sharmanda qilmayman. Mana xohlasa normalni. Endi ozgina tuz solamiz. O'zim qarab o'tirganimni ham ko'rishinglar uchun mana. Mana shunaqa o'tiribman. O'qishga kirmasimdan oldin repetitorga borib yurardim Navoiy shahrida. O'qishga kirganimdan keyin 3 yil o'qish paytida. Xullas, o'sha paytlar ovqat qilish o'rganganmi? Menimcha o'xshayapti. Go'shtni qovurib oldim. Endi kartoshka bilan ham o'zgina qovurib olib, keyin suv solib dimlab qo'yamiz. Ko'p narsalarim yo'qligi uchun endi qo'ldan kelgancha boricha harakat qildim. Hozir uni zira yana shunga o'xshagan narsalar, uni pripravalar yo'q menda hozir. Olish ismi chiqib ketibdi. Unaqa одноразовый idishlardan foydalanib turibman. Chunki случайно tez anoda bo'lib qoldi. Сразу chiqib ketdim. Pomidor qo'shganman. Tomat o'rniga. Qani hozir pishsa bilamiz endi xullas. Ovqat qaynayapti. Xudo xolasa ertaga ertalab soat 9:00 da bizga koordinatalarni tashlasa yo'lga chiqib ketamiz. Taxograf tiqaman. Hamma yoq nimadir bo'lgan, olib tashlangan shekilli. Ertaga ertalab yo'lga chiqamiz hamma yoqda. O'sha garaj. Endi bir amallab ovqatni pishirib olaylik endi. Undan keyin mani krasniy listim ham tayyor bo'libdi. Ertaga xudo xolasa buni olib borib topshirganimdan keyin o'zi yangi mashinaga, endi balkim shungadir, balkim ungadir, bilmayman. Mana shu mashinalardan orasidan bittasiga xudo xolasa chiqarib yuboradi. Kadensiyaga chiqib ketaman. Shu yangilik deb aytib qo'ymoqchi edim hozir. Telefon qilib aytishdi. Ovqat yeymiz, keyin yana yotib uxlaymiz. Va nihoyat ovqat tayyor bo'ldi. Menimcha endi uni tushsak bo'ladi. Bizada именно bunaqa ovqat kavob deyiladi. To'g'risi hididan hozir buni yeb ko'rdim hozir. To'g'risi tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada shirin gap bo'lishi mumkin emas. O'zimga yoqdi, demak hamma yoqadi. Bu yoqda bo'lsa kichkinagina salat, non, hamma narsa bor. Suv siqilib chotki, endi ovqatlanamiz. Hammaga yoqimli ishtaha. Mana bu yoqda bo'lsa ozgina ovqatdan qolib ketdi. Kelinglar Italiyaga. Kalonkalar zo'r aytdi ekan, lekin shuncha ovqat yeb endi choy ichmasak bo'lmaydi-da, mana qaranglar mana. Yigirma to'g'ri oldi kechlaydigan tefal. Gap so'z bo'lishi mumkin emas.
Xullas, shunaqa bugungi kunimiz ham nihoyasiga yetyapti. Kechqurun soat 10 dan o'tdi, adashmasam. Lekin choyga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Lipton. Malinali. Xullas, juda ham bir mazza qilyapman bugun. Shu kunlarni orzu qiladim. Xudoga shukr. Qiyinchiliklar ham. Masalan, qiyinchiliklar ham ishlar emas. Inson o'ziga yoqqan ishni qilsa har doim yaxshi bo'ladi. Menda hammasi yaxshi. Bu kunlarga yetib kelganimgacha ham oson bo'lmadi. Bu uchun ota-onamga va ukamga kattakon rahmat. Qo'llab-quvvatlaganlar uchun. Sizlarga bo'lsa kattakon rahmat agar shu joygacha ko'rgan bo'lsangizlar. O'tkazmasdan. Mehnatim qadrlagan holda like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, sababi 50 mingdagi chiqish men uchun orzu. Agar sizga videolarim yoqotgan bo'lsa, obязательно obuna bo'ling. Keyingi videoda bo'lsa, xudo xolasi Italiyadan Litvaga mashinani olib borayotgan vaziyatlarni videoga olib, nasib bo'lsa zo'r vaziyatlarni olib ko'rsatishga harakat qilaman. Bu yoqqa kelganimdan beri hali katta mashinani uzoq yo'lga hali haydaganim yo'q. Birinchisi bo'ladi. Nima deyman? Sizlar bilan Abror Jahongirovich bo'ldi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.